Assalomu alaykum. Jin tarafdan birligi qilingan ishlar haqida gapirib o'tamiz. Ja ko'p ish qilinmagan, lekin zarur ishlarni hammasi deyarli qilindi, kerakliklari. Xo'p, bu jintraga qilingan ishlar to'rtta yon oynasi hamda orqa laboyi armalan tonirovkasidan yopishtirildi. Xudo xohlasa yaxshi chiqqan, sifati hech qanaqa ortiqcha nuqtalari, to'chkalari, singan joylari yo'q tonirovkada. Hammasi butun chiqqan. Yaqin bitti hozir olib beradilar videoga jigarimiz. Yaxshilab ishni iloji boricha sifatli bitirishga harakat qilganmiz. Har bir ishimizga shunaqa yondashishni niyat qilib ish boshlaymiz albatta. Ichidan ko'rinishini ham bitta ko'rishingiz mumkin. Ichkaridan ko'rinishi, yo tarafni ham bitta ko'rsatamiz. Armalan tonirovkasini ko'p videolarda eslatib o'tamiz. 63% sonsiz zashitasi bor, ya'ni issiqlikni 100% dan 63% to'sib turadigan o'zida shunaqa funksiya bilan ishlab chiqarilgan, salafan shu darajada yaxshi ishlab chiqarilgan. Oldiga 70%li, orqasiga 100%li fortishkasi hamda orqa laboyiga ham 100%li armana tonirovkasini yopishtirganmiz. O'zi tonirovka ishlab chiqaradigan zavod tomonidan standart bo'yicha bu 100% deyilmaydi o'zi. 5% deyiladi. 5% yorug'likni 30%ni aytiladi, yorug'ligini. Ma'munisi 30% bo'ladi. Bizda endi O'zbekistonda o'rganib qolganmiz 70% 100% deb. Oldilar bo'yiga ham o'sha armalan sonsiz zashitni plyonkasini yopishtirib qo'yganmiz. Quyosh issiqligini 82% to'sib qolish xususiyati bor bu plyonkada ham. Xo'p, endi bunga yana qilingan ishlardan zarur bo'lgan ishlardan bittasi laminatsiya qilib qo'yganmiz. Oyoq tegadigan, qiriladigan, chiziladigan joylarni o'sha mashinani avtomobildagi yangi plastmassalarni holati yomonlashib ketmasligi uchun laminatsiya qilib qo'yganmiz. Foydasi juda ham katta. Eshikni ochganda oyoq tegida yonib turadigan podsvetka ustunovka qilingan, ranglari o'zgaradigan RGB podsvetkasi. Tonirovkani narxini aytish esimizdan chiqdi. To'rtta yon oynasi hamda orqa laboyi 1,090,000 so'mga armalan tonirovkasini qilib berishimiz mumkin. Oldi laboyiga 8,000 so'mga armalan tonirovkasini sonsiz zashitasini yopishtirib berishimiz mumkin. Sonsiz zashitni prozrachni bo'ladi. Standartga o'zi umuman tekshiradigan apparatda tekshirilganda 73%, 71% yorug'likni o'tkazish xususiyati bor. O'zi standart bo'yicha o'sha 30%dan yuqori bo'lib ketmasligi kerak. Agar 30% o'sha GAI xodimlari tekshirganda 30% chiqsa, O'zbekiston qonunchiligida standartga javob beradigan plyonka hisoblanadi. Bunga keyin signalizatsiya ustunovka qilganmiz. Signalizatsiya 908 modeli boshqa mashinalardan yechilgan ekan, o'shani ustunovka qilib qo'yganmiz. Pejerimizni egasidanmidi? Bitta muomala qilib yuboraylik. Pejerni. Xo'p. Lugdatchilarni ham sinovga qilganmiz. Faqatgina akamiz bilan qiladigan ishlarimiz bu haftani bildi. Kalenkasiga o'sha maxsus kuzov uchun hamda lukiga qaror o'tirish uchun tonirovka yopishtirishimiz kerak edi. Xudo xolisi unga telefon qilib kelaman dedilar. 98 mejikari bu usini ustunovka qilganmiz. Oyna ko'taradigan davotchiklari, lyuk yopadigan datchiklari bilan birga yaqinroq olib kelamiz. Men o'zimga ham mejikarlar orasida eng yoqadigani mana shu 98 modeli bo'ladi. Nimaga deganda 98 qo'lingizdan tepadan tushib ketsa ham yoki oyoq bilan bosib yuborsa yoki hattoki mashina bosib yuborsa ham uncha-munchaga sinib ketadigan emas. Antiudarni, antiaqva suvda ham ishlaydi. Ustiga yomg'ir tushsa yoki istaganingizni tiqib qo'ysangiz ham ishlayveradi. Shunaqa xususiyatli qilib chiqarilgan. Foydalari juda ko'p. Yopganda har bitta oynasi bitta ko'tariladi. Oyna ko'taradigan ustunovka qilingan, lyuki ham yopiladi. O'sha kalit rasm ko'rsatilgan knopkani ushlab tursak ovoz chiqadi. Ovoz chiqqandan keyin qo'yib yuboramiz. Avtomobil masofadan avtomatik tarzda o't oladi. O'sha o't olganda stator qo'shib yubormaydigan qilib qilib qo'shib yuboradigan otadi bor. O'shalarni ham oldini olishlik uchun ustakalarimizni sinovga qilishgan. Bu mashinaga to'g'risini aytsam o'zim sinovga qilmadim. Biz uchun qadrdon bo'lgan Farg'onadan kelib bizga qarashayotgan ustakamizni ismlari Abdulvosit. Farg'onada Gorgaz yonida ishlaydilar. Auf Aftatuning profilini yig'ishadi.
O'zbek Toshkentga kelib, ikkitali oyna xizmatini bizdan o'zlashtirib, Farg'ona vodiysida yo'lga qo'yishgan. Nabodoga xudo xolisi internetda Auf Autotuning deb yozsanglar, yana bitta sheriklari bor, Sariq Faxriddinni, akamizni bilan ham. Faxriddin aka desa ko'pchilik taniydi Farg'onada. O'sha akalarimiz hozir bizi yaqinda bizi Comfort Tuning a'zolari uchun juda ham xursandchilik. İnşallah yaqin kunlarda bizga hunar o'rgatgan ustozimiz bilan bitta joydan servis qilamiz. U 5 yog'ochda sentrda bo'ladi. Ya'ni lokatsiya bo'yicha juda ham zo'r joyda. İnşallah niyat qilib turibmiz. Nasib qilsa yangi joyi ham lokatsiyasini aniq videolarda ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bu avtomobilga hozir hamma ishlarini deyarli bizga yetilgan ishlarni hammasini qilib oldik. Faqatgina farasiga xudo xolisi ertaga telefon qilib kelsalar o'sha maxsus fara uchun mo'ljallangan, kuzov uchun mo'ljallangan plyonka yopishtiramiz, kalenkasiga yopishtiramiz. Qolgan ishlarni bitirdik. Narxi yetilmadi. Narxi o'rtacha hisobda yangisi 165 dollar turadi. Ustunovkasi avtomat korobkaga bo'ladigan bo'lsa 150 ming so'm, lyuk datchiklari bilan 180 ming so'mga ustunovka qilib beramiz. Xizmatimizga 1 yil kafolat beramiz. Bu narsani o'ziga zavod 2 yil kafolat bergan. 2 yil davomida u bu narsa bo'lib qolsa, tekinga remont qilib berishadi yoki almashtirib berishadi yangisiga. Remont qilish iloji bo'lsa remont qilib berishadi. Remont qilish iloji bo'lmasa almashtirib berishadi. Bizlar xizmatimizga 1 yil kafolat beramiz. 1 yil ichida bu kamchilik chiqib qoladigan bo'lsa, bepul xizmat ko'rsatishimiz mumkin. Comfort Tuning sahifasini kuzatayotgan yaqinlar uchun, qadrdonlar uchun tashakkurimizni bildirib qolamiz. Xudo xohlasa, foydali kontentlar, foydali videolar chiqarishga harakat qilamiz. Akamizni yangi avtomobillarni bizga ishonib topshirganlar uchun ham bundan albatta xursandmiz. Xudo xohlasa, har bir ishni e'tibor bilan yaxshi bitirishga harakat qilamiz. Sog'lik salomatlik tilab qolamiz.